Tabii ki migrantlarni daromadi o'sha qaysi mamlakatga ketayotganiga ham ko'p narsa bog'liq va o'sha mamlakatlardagi iqtisodiyotning holatiga ham bog'liq. Misol uchun mana Rossiyadagi bo'lib turgan vaziyat yoki holat hozirgi o'zbek migrantlarga, u yerdagi o'zbek migrantlarga va umuman Markaziy Osiyo migrantlariga va boshqa o'sha shu mamlakatda Rossiyada bo'lib turgan migrantlar holatiga, daromadiga ta'sir qilmay qolmaydi. Shuning uchun biz aytamizki, misol uchun O'zbekiston hukumatı tomonidan muqobil variantlar ishlab chiqilishi, boshqa bir mamlakatlar bilan hamkorlik o'rnatilishi bu borada juda muhim, chunki bir qancha million mamlakat aholisi, fuqarolari faqatgina shu bitta davlatdagi vaziyatga bog'lanib qolishmasdan, balki boshqa bir muqobil alternativ mamlakatlarga borish imkoniyati va o'zini qo'llab-quvvatlash, ishlash, oilasini boqish imkoniyati paydo bo'ladi. Migratsiya sababli O'zbekistonga kelib turgan pul mablag'lari, mana bu perevodlardan bu foyda bu aniq, lekin bundan tashqari masalan buni muammo tarafi ham bor, ya'ni bu odamlarga juda ko'p ma'lumot kerak bo'ladi. Nima qilishi mumkin, qaysi davlatga borish kerak, qanday, ya'ni o'sha qonunchiligi bo'yicha va hokazo juda ko'p har xil turdagi ma'lumotga muhtoj bo'ladi bular va ya'ni migrantlar va bularga masalan kasbiy nuqtai nazardan bir o'qish yoki bir kasbiy mahorat maktablari yoki bir kurslar tashkil qilinishi kerak bo'ladi. Bu mana shu qismida davlat o'z rolini bildirishi mumkin. Ya'ni davlat har qanday holatda ham kollejlar orqali yoki litseylar orqali misol uchun nima deydi? Maxsus kasbga o'qitish imkoniyatlarini yaratadi hamma uchun, hamma xohlagan, istaganlar uchun. Lekin bunda davlat masalan faqat nafaqat O'zbekiston uchun kerak bo'lgan, balki masalan Rossiya uchun kerak bo'lgan yoki o'sha migrantlar qaysi davlatlarga borish imkoniyati bo'lsa, rasmiy Koreyaga yoki Yaponiyaga hozir mana e'lon qilishdi. Va hokazo mana Germaniya, Yevropa ittifoqiga, mana shu davlatlarda qanaqangi turdagi kasb egalari kerak bo'lishi mumkinligini inobatga olgan holda bu jarayonni tashkillashtirish maqsadga muvofiq bo'lardi. Endi biz mana bu migrantlarga to'g'ridan to'g'ri pul mablag' ajratish, ularni moliyaviy qo'llab-quvvatlash to'g'risida emas, balki ularni to'g'ri bir malaka bilan ta'minlash, o'qitish to'g'risida ko'proq haligi o'ylashimiz kerak. Nega deganda, agarda shu narsani ta'minlanadigan bo'lsa, ular o'ziga to'q bo'lib, o'ziga ishonch bilan, misol uchun ko'yinni to'q boshqa bir mamlakatga borib, rasman ishlashi, daromad qilishi va mablag'larni o'sha oilasiga bemalol tasarruf qilish uchun yuborishi mumkin bo'ladi va bu oilalar iste'mol, ichki iste'mol orqali iqtisodiyotni rivojlantirishga o'z hissalarini qo'shishadi va import orqali masalan har xil tovarlarni import qilishi mumkindir va o'sha importda qo'shilgan qiymat zanjiri, misol uchun qo'shilgan nima deydi, qiymat solig'ini to'lash orqali va hokazo, mana shu davlat qilib turgan xarajatlar qisman kompensatsiya bo'lishi ehtimoli katta. So there is going to be a compensation even at the fiscal level.